tahdid qiladigan bo'lsa, bu qonun bilan himoyalangan, bu bola ham fanoskopiya qilsa bo'ladi, do'stlar. Rahimjon, mana esingizda bo'lsa psixolog opa oldingizga kelganda siz ikkita so'z so'ragansiz, mana esimda bori. İkkita so'z so'ragansiz. Birinchisi, siz kimsiz, o'zingizni tanishtiring deganda sizga xizmat guvohnomasini tanishtirganmi? Psixologlik haqida yoki yana birorta tashkilotda ishlaydigan haqida birorta guvohnoma, yurist haqida guvohnoma, birorta guvohnoma taqdim qilganmi? Hujjat taqdim qilmaganlar opa. Men shu yerdaydi, hech qanday hujjat taqdim qilmaganman. Qilmagan-a hujjat? Yo'q. Keyin yana bitta gap tarqaldi. Menda odamlarni oldida, odamlarni gapi bo'yicha gap tarqalyapti endi. Men uni ham o'zim ham eshitdim. Hali sanlar baxtli bo'lishingni ko'ramiz degan gap tarqalyapti. Bu gapga nima deb o'ylaysiz? Endaki bu gapga men sizga isbot qilib berishim mumkin. Birinchidan bu gapni Ablaziz emas, qizni o'ziga aytganman. Chunki Ablaziz boshqa qiz bilan gaplashib yurganini ko'rganman, bilganman. Hali deganman, Xudo bor tepada deganman. Sani baxtli bo'lishingni ko'ramiz hali. Ha, shu ashi Xudo bor degan maqsadda gapirgansiz-da endi. Hali qaytadi, qaytar dunyo qaytmay qolmaydi degan maqsadda aytganman. Ichingiz og'rigandan gapirgansiz. Qizni o'ziga aytganman. Bu Xudo bor, balki qaytar dunyo, senga ham balki ablas xiyonat qilar degan maqsadda aytilgan. Bu hech qanaqa hali emas, u tahdid qilib, hali men buni yo'q qilib yuboraman degan ma'noda umuman gapirilmagan. Ko'pchilik shunaqa talqin qilib olyapti-ku endi. Negativchilar ko'p yozyapti siz haqingizda. Ularga nima gapingiz bor? Negativchilar gapirayotgan gapim o'zim ham javob yozib turdim kommentariyalarda. Endi bitta gap, Xudodan qo'rqinglar bo'ldi. Shu boshqa hech nima kerak emas. Sen namoz o'qisang ham jinoyat qiladi. Bu besh mahal namoz o'qiyotganlarni ham ko'ryapsiz degan gaplar bo'lyapti. Ashi obязательно o'sha kommentariyalarda yozgan odamlarga gapim aka, hammani ham o'zingga o'xshatma. Hamma ham senga o'xshab namoz o'qib, hatto zino qilib, ichib, chekib yurmaydi. Shu. Rahmat katta. Yo'q, xafa emasman. Sizdagi hamma gaplarni gapirdingiz. Qanaqa yordam kerak bo'lsa, Shuhrat aka, Farrux aka kelib so'rang. Agar suhbatingizdan keyin, shu videodan keyin kimdir tahdid qilsa yo boshqa qilsa, ichki ishlarga ham, bizga ham murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat katta sizga. Hurmatli do'stlar, mana Farrux jondan o'z xohishi bilan intervyuni oldik. Biz misol boshqa tahdid qilganimiz yo'q, boshqa narsa qilganimiz yo'q. Iltimos sam qilganimiz yo'q. O'zi bizni chaqirdi, to'g'rimi Farruxjon? Nima? Rahimjon, o'zingiz chaqirdingiz. O'zim shu narsani aniqlashtirib beray. Ha, shu maqsadda chaqirildi. Agar birortasi tahdid qiladigan bo'lsa, bu qonun bilan himoyalangan, bu bola ham O'zbekiston fuqarosi. Do'stlar, iltimos hamma bir-birini hurmat qilib o'zini bilib, birinchidan odam o'zini hurmat qilish kerak. Biri negativ yozishdan oldin, keyin birovni hurmat qiladi. Mana ko'ryapsizlar, mana shu psixolog kashasini chiqarib ketdi. Rahim aybdor, 3 ta bola aybdor. Bu hali ekspertizaning xulosasi chiqqan yo'q. Abdulazizning o'zi yo'q, bunisi yo'q, unisi topilgan yo'q. Bu to'g'risi bunaqa noto'g'ri birovni shaxsiyatiga tegib, bu kommentariya yozishlaring bu yaxshi emas deb o'ylayman, do'stlar. Hammaning farzandi bor, hammaning tevasida Alloh turibdi. Hamma o'zi uchun javob beradi tevada. Hech kim uch kim uchun javob bermaydi. Hamma o'zi uchun tevada bir xilda javob beradi. Shunaqa bo'ldi, psixolog bilan Telegramda yozib turibsin. Yo, anchadan beri yozishganim yo'q. Sizdan efirimizdan oldin yozishdi. Meni nomerimni psixologdan olgansizlar, aloqaga chiqib. Bu psixolog sizni aybdorlik ko'rsatgan joyi yo'q, abrat. Efirda boshda hali siz bilan efir qilgan ekanlar yo'qmi? O'shanda bitta joyda 3-4 kun oldin bo'layotgan ishib ketibdi. Chunki oydinlik kiritmoqchiman. U men olib kelib, olib borib tashlab qo'yganimdan 1.5 oy o'tgandan keyin Abdulaziz o'zini kanalga tashladi degan gap chiqdi. 1.5 oy, hech qanaqa 3-4 kun yo'q, hech qanaqa o'sha kun emas. Shubhaga shunaqa. 1.5 oy. Islom ham tasdiqladi, sizga tashlab berdim-ku rasm. Islom ham bu narsani tasdiqladi o'zini shaxsiy o'rtog'i. Hech qanaqa o'sha kuni yo 3-4 kun oldin bunaqa degan gaplar yo'q dedi.
Rahmat katta ukajon. Rahmat. Allah razı olsun.